Hozirgi havoda hammani yuzi qurib ketyapti va aynan mana shu serum spray sizlarda bo'lishi shart. Sababi 170 soat sizni yuzingizni namligini ushlab turishga yordam beradi. Hozir hamma Dalba spray haqida gapiryapti. Men sizlarga Liskega kollagen serum spray haqida gapirib beraman. Aynan ushbu Liskeye kollagen serum sprayi Amazonda va Coupangda eng ko'p sotilgan mahsulotlardan biri. Mana shunaqa kichkinagina, o'zingiz bilan olib yurishingiz uchun qulaygina serum spray. Yuzingizga allergiya berib yubormaydi, sababi bu 100% vegan mahsulot, ichida na yog' bor, na alkogol bor. Yana bitta narsa aytib o'tib ketay, inson terisidagi kollagenga o'xshash, yengil va xavfsiz. Bemalol makiyajdan oldin va makiyajdan keyin ishlatsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar kun davomida ishlatib yursanglar ham bo'ladi. Oldinglarda olib yurish uchun juda ham qulay. Terini silliq qiladi va terini tarang ko'rsatadi. Sepilishi ham juda ham qulay. Bitta sepganingizda hamma yuzingizga tegadi. Koreyslar ko'chada nimaga serum spreyli sepib yurishini endi bildim. Hozir yuzimda make-up yo'q. Oddiy mana shu serum spreyni sepdim va yuzim koreyslarnikiga o'xshab уже yaltirlashni boshladi. Endi men bu serum spreyni o'zim bilan olib yuraman, ishxonada sepib, mijozlarga endi charchoqsiz ko'rinaman.